Obunachilar uchun, obunachilar, sizlar uchun maxsus faqat zotqovulab kelib qo'yganman. Bittadan like bosib, videoni oxirigacha kuzatib tursin. Xudo xohlasa bugun faqat novvoslarni zo'rlardan, arzonlardan olib kelib. Assalomu alaykum arzon chorvani ashaddiy obunachilar. Obunachilar, xudo xohlasa Novvoschani российский, shved, любой turidan so'ragan obunachilarimiz, xudo xohlasa hammasidan olib kelib qo'ygan. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa Namangan, To'raqo'rg'on saroyda o'sha trenddagi Muhammad Rizo do'stimizdan minimal firmalarga yetib kelganmiz. 2026-yil 27-iyul haftani dushanba kunida video съёмка larimiz olinyapti. Yeb ichishga qayergacha доставка si bor, yosh oilalari, puli, narxi, hamma ma'lumotlarni olamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib tursalaring bo'ldi. Trenddagi Muhammad Rizoga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, Muhammad Rizo. Assalomu alaykum, obunachilar. Tuzumsizlar. Obunachilar, sizlar uchun maxsus zo'rlarni olib kelib qo'yganmiz. Bittadan like bosib, videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Oxiriga zo'ridan olib qo'yib qo'yaman. Sandiqda saqlab yurganingni. Sandiqdan saqlab yurganimni olib chiqib qo'yib qo'yaman. Xudo xohlasa, obunachilar, nech bosh bugunga soni? Bugunga soni 8 bosh. 8 bosh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xudo xohlasa qaysidan boshlaymiz? Boshlayman, German shvedlardan boshlaymiz. Voy mashalloh, obunachilar. Mana qaranglar, oldi, orqasi, korpusi zo'radan. Baqa bittasini ber obunachilarga. Ko'rishsin mana. Obunachilar, pachkaligini qaranglar, mashalloh, mana qaranglar. Orqa boshlari hamma joyda, oyoq qo'li yo'g'on, stakan tuyoq. Bo'ylarini bitta o'lchab berchi. Bo'ylarini 1 metrga olishaverasizlar. 1 metr. 1 metr, ровно. Ровно 1 metrga olaverasizlar, xudo xohlasa. 95 плюс ga olsin. 95 плюс ga. Yosh oyliklari? Yosh oyliklari 5 oy, 5,5 atrofida. 5 oy, 5,5 oylik. Qayergacha доставка si bor? O'zini olsin, ketdi Toshkentgacha. Toshkentgacha доставка si bor. Toshkentlik obunachilarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Hamma joyda kelishgan, oyoqlar yo'g'onliklarga e'tibor beringlar. Bu faqat Toshkentga доставка si bor ekan emas, vodiy bo'ylab любой Necha kunga holatda yeb ichishga garantiyasi bor? Yeb ichishigami bir hafta garantiyasi. Bir hafta garantiyasi bor. Necha pul qo'yib berasan? Boshlayapti. Toza German shved kelib qolibdi, qimmat qo'yib o'tirmayman. Olishsin. 15 million 200 ming so'mga olishsin, ketdi, распродажа. 14,5 million so'mga olishadi. Bor baraka. 14,5 million so'mga hisobim chiqmay qoladi oshna. 14 million 800 ming pul berishadi. Bor baraka. 15 million berishsin, ketdi. Bor baraka. Obunachilar. Германский швед 15 million. Aloqaga chiqinglar. Ozgina oz shoqi bor, lekin shoqi hali qotib bermagan. Xudo xohlasa yosh bo'ldi. Коробка lari ham zo'r ekan. Keyingilarga. Mickey Mouse'ga gibridimiz nima deyapti, oshna? Mickey Mouse'ga gibrid haqiqiy original. Obunachilar, oyoq qo'li yo'g'onidan, stakan tuyog'idan. Ozgina shoqi bor ekan. Bu ja chivirmaydi. Xudo xohlasa, orqa коробка lari ham ideal holatda. Aytdim, oshna, bugun faqat Orqa, oldi bir xilidan so'ragan obunachilarimiz, bo'ylarini bitta o'lchab qo'ychi. Bo'ylari 90 chiqyapti. 90. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa, oshna. Oq kiprigidan so'ragan obunachilarimiz, mana qaranglar. Mayda ozgina qoshqasi bor ekan. Mashalloh. Mayda полоса larga e'tibor beringlar, obunachilar. Tuxum qo'ysa o'rnini uradi. Ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa tuxum qo'ysa. Toshkent доставка si bor buni ham. Buni ham Toshkentgacha доставка si bor. Ag'a kelishilgan holda yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab ham qilib berasan, qaysi yeb ichishga qancha garantiyasi bor? Yeb ichishgami? Hammasini bir hafta garantiyasi bor. Narxi nechi pul? Bu narxi mashina olishsin. 12 million 800 ming so'mga olishsin. Omon so'raman. O'ta arzon bo'ldi mana shu. 12 millionga berasan. Bor baraka. Ha, bor baraka ya. 12 million 300 ming so'm pul berishadi, bor baraka. 500 ming o'tib berasan. 12 million 500 ming. 12 million 300 ming so'mga bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, xudo xohlasa 12 million 300 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, mana qaranglar. Bozorda ham 13 ga bermaydi lekin. Mana shu molni. Mana qaranglar. Xudo xohlasa pachka ekan, keyingisiga. Keyingisiga ikkita toza shved. 12 million 300 ming so'm, 15 million uchinchisiga, uchinchi partiya deydi-yu. Uchinchi partiyaga. Ikkita shved zo'ridan. Ikkita shved haqiqiy originalidan, mana qaranglar. Obunachilar, egizak emasmi, Muhammad Rizo? Yo'q, egizak emas. Egizak emas. Ha. Mana qaranglar. Oyoq qo'llari yo'g'on, stakan tuyoq. Buni ozgina shoqi bor, buni ham ozgina shoqi bor. Yosh oyliklari Ne yosh oyliklari olishsin. 3,5 oy, 3 oy atrofida olishsin. Sutdan chiqib, ozib, xudo xohlasa endi semirishga kelgan. Semirishga Ha. hozir mana sen men Voy, u gapiraverasan, mol o'zini o'zi gapirsin. Sen maqtashingni keragi yo'q. Mollar o'zini o'zi maqtayapti. Boshlar bilan bo'ylarni ham bitta o'lchab. O'lchab chiqani 90 chiqadi. 90 plyusda. 90 u. 90 da. Vallahi. Endi metrga qarab xudo xohlasa bilamiz. To'ram chiqyapti. Ha, 90 dan olishadi. Toshkent zastavkaga berasan, bir hafta garantiyasi bor, nech pul narxi? O'zi yodlab oldim. Narximi? Olishsin. 11 million 800 ming so'm. 11 million so'mdan pul berishadi. Bor aka. 11 million 500 ming so'mdan so'rasa. 11 million 300 ming so'mdan pul berishadi. 500 ming so'mdan pul bersam 11 million 400 mingdan pul berishadi. Ya, bor aka. Ha, bor aka. Obunachilar 11 million 400 ming so'mdan aloqaga chiqib, mana bitta like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Xudo xolasa, ikkalasi 11 million 400 ming so'mdan qancha bo'ladi? 22 million 800 ming. 800 ming. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, chiroyli chiroyli o'tib beradi. Keyingisiga, Keyingisiga rossiyskiy. Beshinchisiga. Zo'ridan. Rossiyskiy порода orqa korobkalarga e'tibor beringlar, mana qarang, obunachilar. Xudo xolasa yelkasi orqa, orqasi bir xil ekan, xudo xolasa. Oyoq qo'llari yo'g'on. Xudo xolasa orqa korobkalari ham yaxshi ekan. Bo'ylarini bitta o'lchab qo'yishgani O'ylari 85 plyus. 85 ga. Toshkent zastavkasi bor. Yebichiga, Bir hafta garantiya. issiqlashiga, joniga. 1 sekundga ham javob beradi. Ha, uylarga boradi, doktorlar bilan tekshirtib olishadi. O'tirgan Ha. tekshirib olishsin, bemalol. Bitta o'zi. Bitta o'zi. Oyoq qo'llari ham yo'g'on ekan. Yakka bo'ri, rossiyskiy порода. Narxi. Bismillahirrohmanirrohim. Chiroyli qilib ayt, so'ramaydigan qilib. Olishsin. 11 million so'm olsin, ketdi. 11 million 200 ming. I 10 million 800 mingga bor aka, 200 ming o'tib berasan. Bor aka. Obunachilar 10 million 800 ming so'mga aloqaga chiqarasizlar. 10 million 800 ming so'mga aloqaga chiqarasizlar, xudo xohlasa. Mana kalla boshlarga e'tibor ber. Menga 10 million 800 ga bermaysanmi? Boshla. Obunachilargami? Obunachilarni sapab qo'yib. Ha. Obunachilar. Lekin 10 million 800 mingga bersang men ham olaveraman shu molni. Obunachilarga nasib qilsin. Bo'ldi, obunachilarga. Keyingisiga. Sizga Shvedda. Shvedga rossiyskiy порода chachishgani. Buni Ozgina shoqi bor ekan, buni ham orqa korobkalari ham zo'r ekan, xudo xolasa. 90 chiqyapti. 90 metr to'g'ri shu boshqa talab qo'y. Bo'ldimi? Mana. 90 ekan baribir. Bilmaymiz boshla. Mana qarang, kella boshlari. Mayda yurakchasi bormi? Yurakchasi. Narigisini yurakchasi bor ekan ozgina. Yurakchasi bor. Hayt. Bittadan like bosib qo'ysin shu yurakchasiga. Obunachilar mana qaranglar, bittadan like bosib turasizlar, bo'ylari 90 qayg'isi zastavkasi bor. Vodiy bo'ylab besplatно yetkazib beriladi, undan oyog'iga kelishilgan holda. Bir hafta garantiyasi bor. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Bu ham mashina sutdan chiqib ozmas ozib qolgan. Narxini chiroyli qilib gapir, so'ramayman bunisini, dangali. So'ramaysanmi? Ha. Olishsa 10 million 500 ming so'mga. 10 million 400 ming so'mga. Baribir so'rayman, obunachilar tarafman, bor bor aka. Ha, bor bor aka. 10 million 400 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, like bosib turasizlar. Xudo xolasa keyingilarga haqiqiy mana qaranglar, bahbaqalarga e'tibor beringlar obunachilar. Bitta echmashim oldi. Xudo xolasa boshqacha shved ekanmi bu? Toza shved. Mana qaranglar. Estongacha yetishgan. Mana qaranglar, obunachilar bahbaqalarni o'ynaqlab turishini. Ha, joning sog' bo'g'ir. Orqa korobkalari ham ideal ekan. Yosh oyliklari. Yosh Mana qarang, obunachilar bahbaqalar haqiqiy zo'r odam. 1,5 oy atrofida. 1,5 oy, 2 oy atrofida, xudo xohlasa, obunachilar olaverasizlar. Joyjan. Ama qo'rqib shekilli. Yo, chuving kirib ketdi. Bo'ylari 85 mi? Hozir bitta o'lchab beramiz. Mana qaranglar, obunachilar, mana shunga bitta like-ni bunday qilib bosib qo'yinglar, bunday bunday qilib. Tekin like. Shuncha mehnatimizni qadrlab. 85. 80 ga olsin. Olsin 80 ga. Gapir narxini. Mashinam Vodiy bo'ylab доставка si bor. Bir hafta garantiyasi bor. Sho'radi ham aytib ketgan. Доставка si bor. Aha. Yeb ichiga bir hafta garantiyasi bor. Narxini bitta chiroyli qilib gapir so'ramayman. Sen baribir so'raysan oshna. Obunachilar tarafdan. Olsin 10 million 500 ming so'm. Voy egalas. Buni qimmatga ketadi. Bunday tushgan sari narxi ham tushishi kerak-da. Olsin 11 million 300 ming so'm ketdi. Ey, o'zingni arzonchimisan? Unaqa menga Arzonchimisan? Kelishiga qarab sotib. Arzonchimisan? Arzonchiman xudo xolasa. Tekisga berasan. Bor baraka. Bor baraka. Yep. Bor baraka. Obunachilar 10 million so'm aloqa chiqib laykni tirsillatib bostirlar. Sizlarga shunchalik narxini yengil qilib beryapman. Oxirgi hafta zo'r bo'ladiganmidim. Voy ey joningdan. Haqiqiy yelitnoy obunachilar. Kor Bundan zo'rini. Hay. Mana qaranglar. Maytlar qaranglar obunachilar. Qo'lim yetmaydi orqasiga mana. Orqa korobkalari ham zo'r ekan. Bo'ylarini bitta o'lchab ketchi. Bo'ylari Menimcha bu российский порода ni, ha, shu haqiqiy original shila oq kiprik. Onasi semental, otasi российский порода bu. Ha, Bo'yi 1 metr chiqyapti. 1 metr. Bu bo'yi yo'g'onliqlarni qaranglar, bu bahbaqalarni, obunachilar o'ynoqlab yugurgandalik lopang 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 qilib turadi, xudo xolasa. Chakam o'zi dumba sovaribdi. Ha, xudo xolasa hamma moli ideal. Egasi Toshkentgacha. Toshkentgacha yosh oyliklari Buni yosh oyliklari 4,5 5 oy atrofida. 4,5 5 oy atrofida. Emadi ya xudo xolasa. Bu qarang, obunachilar shunday mana bunday полоса tushgan ekan. Kallasi oq, baq, quloqlari ham qora. Yemishiga garantiya beramizmi? Aha. Yeb ichishga garantiya ber bo'ldi. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Narxi nechi pul? Buni narxi mashina tozasi kelib qolibdi. Osmonda narx qo'yib. Osmonda narx qo'yib bermaysan. Chiroyli qilib gapirchi bitta. 24 million 500 ming so'm olsa. 23,5 million so'm pul berishadi bor baraka. Bor ey. Ha bor baraka. Ha bor baraka. 24 million so'm olsin ketdi. 200 ming o'tib berasan. O'tdi. Bor baraka. 23 million 800 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa obunachilar. Sizlarga shunchalik arzon qilib qo'yib beryapmiz. Laykni tirsillatib bosib, kanalga obuna qo'yish esdan chiqmadi. Hammani chorvasiga Alloh barakasi bersin. Hammani uyida maynaqadan 10 15 tilla bosh boqish nasib qilsin. Bugungi xudo xohlasa videolarimiz tugadi.